Qizning dadasi rozilik bergandan so'ng yarim nikoh bog'lanadi deb eshitdim. Shu gap to'g'rimi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Yo'q, bunaqangi yarim nikoh degan narsa yo'q. Nikoh yo bo'ladi yo bo'lmaydi. U qizni dadasi rozichilik bergan bo'lsa, bu sovchilarga bir moyillik bo'ldi degani. Sovchini ustiga sovchi qo'ymanglar degan hadisda shunday tushunamiz. Aynan qizni otasi moyillik bo'lib qolgandan keyin, moyil bo'lib qolgandan keyin bo'ldi, endi uni ustiga boshqa odam sovchi qo'ymasin degani. Harom bo'ladi sovchi qo'yishlik. Ammo bo'ldi, qizim seniki, berdim desa guvohlarni oldida bu to'liq nikoh bo'lib qoladi. Qizimni berdim men desa guvohlarni oldida, unisi bo'ldi oldim desa bu ijob qabul deyiladi. Shariy istilohda aqd bog'lanadi shu bilan. Lekin yarimta nikoh degan narsa yo'q. Nikoh bo'lsa yo to'liq bo'ladi, bo'lmasa bo'lmay turadi. Lekin bu yerda faqat nikohgacha xutbani ustiga xutba qilmanglar, ya'ni nikoh sovchini ustiga sovchi qo'ymanglar degan hadisni mana shu holatda tushiramiz biz. Beraman mayli deb va'da berib turgan holatida boshqa odam kelib turib uni qizini so'ramaslik kerak degani, vallohu alam.